kunlar davomida O'zbekistonda Navro'z bayrami nishonlandi. Nafaqat O'zbekistonda, Markaziy Osiyoda Navro'z nishonlandi. Shu Navro'z nishonlanishi jarayonida yana o'sha bahs ko'tarildi. Islomda ikki hayitdan boshqa bayram yo'q degan taraflar paydo bo'ldi va Islomda ikki hayitdan boshqa bayram yo'q deb turib olish johillik degan yana bir taraf bo'ldi. Xullas, bu o'sha doimiy bahslardan bittasi va shu bahsga yana bir marta qaytib shu mavzuni bir gaplashsak o'zi aslida. Islomda ikki hayitdan boshqa, endi juma kunlari ham bayram deyilgan, to'g'ri? Demak, ikki hayit va juma kunlaridan boshqa musulmonlar nishonlashi mumkin bo'lgan bayramlar bormi? Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Islom shariati o'sha inson zotini, inson uchun dunyo saodati va oxirat saodatini kafolati uchun kelgan paytidan boshlab insoniyatga o'sha baxt saodati qaysi jabhada muhim bo'lsa, o'sha jabhalarga albatta katta e'tibor bergan, o'sha mavzularga e'tiborni qaratgan. Insonlar baxtli onlaridan biri biz hozirgi mavzuyimiz o'laroq o'rtaga olgan mavzu, ya'ni Eid bayram mavzusi bo'lganligi uchun Islom bu bayram mavzusiga alohida e'tiborni qaratadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan o'sha rivoyat qilingan hadislar majmuasi bor. Umumiy xulosa ma'no shuki, payg'ambar alayhissalotu vassalom Makka davridan Madina davriga kelgan paytlarida yahudiylar, o'sha boshqa din vakillarini o'zlarini bayramlari bo'lgan, Madina ahli. O'sha ikkita bayramimiz bo'lardi degan rivoyat bor. O'sha bayram qilib turgan paytimizda payg'ambarimiz kelib aytganlarki, "Bu nima?" deganlarda, "Bu bizning bayramimiz." deb ikkita bayramni ko'rsatishgan. Payg'ambar alayhissalom aytganlarki, "Alloh taolo menga buni yaxshirog'ini badal qilib berdi." deb ikkita hayitni zikr qilganlar. Shu hadisdan kelib chiqib, ya'ni bahsni ixtilofli mavzusiga asos bo'lgan hadis shu hadis, shunga o'xshagan shu ma'nodagi hadislar. Ulamolar shu hadisni sharhida o'sha ikkita oldingi bayram nima edi deganda, ba'zilar o'sha aynan mana hozir siz mavzu ko'targan Navro'z bayrami bilan yana Mehrijon degan bayram bo'lgan degan sharh qilganlar bor. O'sha ikkita bayram bo'lgan, uni o'rniga payg'ambar alayhissalotu vassalom menga bundan ko'ra yaxshirog'ini Alloh taolo badal qilib berdi deb ikkita hayitni, ya'ni qurbon hayiti bilan ro'za fitr hayitini, eidini aytganlar. Endi o'sha uzr, bitta savolga, o'sha ikkita bayram Navro'z, o'sha Neyruz deyilgan ekan va Mahrajon. U hadis matnida bormi o'sha bayram o'rniga hayit kelgani haqidagi jumla? Hadisi aynan matnida yo'q, sababi o'sha paytdagi anaqada u man hozir aytayotgan hadisdagi ma'noda yo'q. Boshqa hadislar shorihlar. Boshqa hadislarda, to'g'rirog'i payg'ambar alayhissalotu vassalomni o'zlarining davrlariga tegishli hadislarda to'g'risi man uchratmadim. Lekin sahobalar davriga kelgan paytida bu islom ko'p tarqab, masalan, asosan mana Kufa, Iroq, Shom diyorlariga kelgan paytida bu bayramni ko'p o'sha ajam xalqlari qilishliklari ma'lum bo'lganligidan bu bayram o'sha paytlarda juda ko'p tilga olingan. Buxoriyni mana Tarixul Kabir degan kitoblari bor. Shunda rivoyat bor, Hazrati Ali radhiyallohu anhuga Kufada turgan paytlarida Alloh alam o'sha Abu Hanifa radhiyallohu anhuning dadalari yo bobolarimi, keyin dadalari Alloh alam shu ma'noda Hazrati Aliga anaqa olib keladilar. Hadiya, ya'ni u hadiyani nomi haluzat. Holvaga o'xshagan, bizni hozirgi shirinliklarimizga o'xshagan, holvaga o'xshagan taomni hadiya qilganda, bu nima deb so'raganlar Hazrati Ali radhiyallohu anhu. U kishi aytgan ekanlarki, bu hada yavmun neyruz, ya'ni bu Navro'z kunimizni anaqasi bir taomi, ya'ni Navro'z kunimiz, bugungi kunimiz deganda, fasna'u kulla yavmun feyruz degan ekanlar. Har bir kuninglarni feyruz qilinglar, ya'ni bir nurafshon, yaxshi bir ma'noga yo'lgan ekanlar. Boshqa bir rivoyatda Navro'z bo'lsin emas, feyruz bo'lsin degan. Yo'q, Navro'z bo'lsin degan ma'noda ham kelgan ekan. Feyruz bugun ma'noda ham kelgan ekan. Buni Bayhaqiy rivoyat qilgan. Men hozir aytgan anaqalarmi rivoyatni? Bayhaqiy o'zlarini anaqalarida rivoyat qilganlar. Qola fasna'u kulla yawmin feyruz degan ekanlar. Shunda rivoyat roviylardan bittalari Abu Usama aytgan ekanlarki, o'sha Hazrati Ali Navro'z deyishlikni yoqtirmadilar. Chunki u nom anaqa o'zlariga yoqmadi, shuning uchun feyruz dedilar deyilgan ekan.
tushunarli. Xullas, mana o'sha Hazrat Ali davrlariga kelganda bu gaplar demak yuzaga chiqqan, ko'ringan. Endi o'sha hadiyani qabul qilganliklari, qilmaganliklari to'g'risida ham ixtilof bor. O'sha tarixi kabirda boshida hadiyani qabul qilganliklari haqida rivoyatni keltirgan Imom Buxoriy davomlarida Hazrat Ali u hadiyani qabul qilmadilar degan gapni ham keltirishgan. Endi hozir men darrov Navro'zga o'tib qoldik. Biz hayit bayramlari to'g'risida to'xtalishimiz kerak edi. Islomda demak diniy aqida ma'nosida, ya'ni nishonlasak savob bo'ladi. Dunyo oxiratimiz uchun bizga Alloh subhanahu va taolo shu bayram orqali bizga ajr beradi degan e'tiqod ma'nosida ikkita iddan boshqa bayramni, demak, bayram sifatida musulmonlar qabul qilmaydi. To'g'ri gap bu. Lekin bu degani boshqa bayramlarni boshqa munosabat bilan, masalan, islomda ijtimoiy bayramlar bor. Islomni o'zida emas, islom qabul qiladigan, ya'ni boshqa din vakillarining bayramlarini ular bayram qilsa yoki shu orada aralashishlar bo'lsa, qattiq bag'r, ya'ni torlik olmaydi. Imom Buxoriyda rivoyat qilingan hadis bor, Oysha onamiz radhiyallohu anhodan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam deydilar, Oysha onamiz bir kun huzurimga kirdilar. Oldimda ikkita qizcha o'tirgan edi, ya'ni oldimda ikkita qizcha Buas qo'shig'ini kuylayotgan edi. Buas o'sha qavmni sal oldiroqda jangda g'alaba qilganligi to'g'risidagi qo'shiq bo'lgan shu qo'shiq. Shunda payg'ambar alayhissalom keldilar, yonboshlab yotdilar, ularni o'g'irib. Keyin Abu Bakr kirdilar. Meni koyib Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida shaytonning nag'masini qilasanlarmi deb koy berdilar. Shunda payg'ambar alayhissalom qo'y ularni, tek qo'y dedilar. Va boshqa turuqlari ham bor bu hadisni. O'sha hadislardan kelib chiqib, hadisda payg'ambar alayhissalotu vasallam yana shunday jumlalari bor. Qo'y Abu Bakr ularni, har bir qavmni o'zini bayrami bor. Bugungi kun bizni bayramimiz deganlar. Ya'ni o'sha bugungi kun bizni bayramimiz deganda o'sha kuni hayit kuni bo'lgan. Demak, boshqa qavmlarning bayrami ham bo'lishligini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu joyda ishora qilib o'tganlar. Modomiki aqidaga zidmas ekan, demak shariatga zidmas ekan, demak u bayramlarni musulmonlar rad qilmaydi. Lekin nishonlashi mumkinmi? Nishonlash ma'nosi o'sha buni ham turlari bor. Misol uchun aqida ma'nosida bu bizning diniy bayramimiz deb nishonlashligi joiz emas. Lekin ijtimoiy bayram sifatida, xalqaro bayram sifatida nishonlash to'g'risida ulamolarda ixtilofli gap bor. Hozirgi kunda ham bor. Bu qadimdan ixtilofni boshlanishi qayerdan kelib chiqqan desa, ulamolar buni taftish qilib aytishadiki, eng dastlabki gaplarni Shayx Ibn Taymiyya va u kishining shogirdlari Ibn Qayyim rahimahumullohlar va u kishiga ergashgan shu kishining salaflaridan, shu kishining yo'llaridan yurgan ulamolar qattiq turishgan. Boshqa din vakillariga nisbatan bayramlarini nishonlash yoki ularga bayramlari bilan tabriklash ularni tabriklariga ularga hadiya berish yoki ularni bayramlari munosabati bilan ulardan hadiya olish masalalarida eng qattiq gaplarni shu hozirgi aytgan silsiladagi ulamolarimiz aytishgan. Demak, yaxshilab taftish qilib o'rgansak, musulmon ulamolarimiz boshqa din vakillarini bayramlarini nishonlash haqidagi gapni emas, asosan unga munosabatni tahlil qilishgan. Munosabat, ya'ni ularni tabriklarini qabul qilsa bo'ladimi yoki ularni tabriklasa bo'ladimi, ularga hadiya berib yoki hadiya olsa bo'ladimi degan mavzular atrofida asosiy bahslarni yuritishgan. Shundan kelib chiqadiki, biz aqida ma'nosida, axloq, diniy maslak ma'nosida boshqa din vakillarini bayramlarini nishonlamasligi shundan kelib chiqadi. Lekin ularga munosabat ma'nosi mana asosiy bahsni ixtilofli tomoni shunda. Demak, hozirgi kundagi shu Ibn Taymiyya va Ibn Qayyim rahimahumullohlarni maslagida bo'lgan Ibn Baz, Ibn Usaymin kabi Alloh rahmatisin bilan o'tib ketdi. Ular ham shu ma'noda qattiq gaplarni gapirishgan. Umuman ularni tabriklab bo'lmaydi. Masalan, nasroniylarni bayramlari bilan, yil sanalarining bayramlari bilan, mana Navruz bayramlari, shunga o'xshagan bayramlar bilan tabriklab bo'lmaydi. Bularni xullas ancha gaplarni gapirishgan. Lekin bugungi kundagi ham asl ulamolarimizni jumhuri, jumhur deganda aksariyati, ko'pchiligi boshqa din vakillarini bayramlari bilan tabriklashlikni hech qanday zarari yo'q deb aytadi. Buni eng boshida
ya'ni ittihod, ya'ni musulmon butun dunyo musulmon ulamolarini birligi jamiyati bor, shu jamiyatni raisi Alloma Yusuf Qaradoviy turadilar. Bu kishi bugungi kundagi shu fikrlarni aytayotgan paytlarida o'zlari alohida aytganlarki, men aynan shu fikrda Ibn Taymiyaga muxolif qildim. Chunki deydilar u kishi, Ibn Taymiyani o'zi davridagi fatvolari urushlar, boshqa din vakillari bilan salb yurishlari, jang bo'lib turgan davrlardagi fatvolar. Shuning uchun u fatvolar hozirga to'g'ri kelmaydi. Hozir deyarli barcha musulmon davlatlar boshqa kofir bo'lsin, boshqa ahli kitob bo'lsin davlatlar bilan o'zaro aloqada, ya'ni elchixonalar bir-birida bor, bordi keldi diplomatik aloqalar bor. Shu ma'no bo'lgandan keyin fatvolar o'zgarishligi kerak. Shuning uchun deydilar, xususan boshqa din vakillarini, mana aytayaptilarki, boshqa din vakillarining musulmonlar bilan o'rtasida aloqalari bor ekan, ularni bayramlari bilan tabriklashlikda hech qanday monelik yo'q. Mana xususan buni yana aynan shu ma'noda ijozat bergan ulamolar, Yevropada fatvo va bahslar uchun alohida majlis bor, ulamolarning majlis akademiyasi bor. Bu akademiya ham Yevropa uchun, xususan Yevropadagi ulamolar musulmonlar uchun alohida ta'kidlab aytadiki, demak, boshqa din vakillarini bayramlari bilan tabriklash ularni dinini qabul qilishligini bildirmaydi, balki Alloh taolo Qur'oni Karimda boshqa din vakillari bilan agar o'rtada jang bo'lmayotgan bo'lsa, bir-birlarini diniy ma'noda o'rtada jang urush bo'lmayotgan bo'lsa, ularga yaxshilik qilishlikdan musulmonlarni qaytarmaydi degan oyat karima bor. Mumtahina surasida 8-9 oyatlar, 8 oyatda aynan shu gap bor. Endi agar boshqa din vakillari musulmonlarni bayramlari bilan tabriklayotgan bo'lsa, bu baqadri avlo ularni tabriklashlikka ijozatni yana kuchaytiradi. Chunki Alloh taolo Niso surasida aytadiki, A'udubillahi minashaytonir rojim. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. يعني agar sizlarga bir tahiyya, bir salom ma'nosi bor, tahiyya ma'nosi, tabrik ma'nosi ham bor. Sizlarga salom yoki tabrik aytayotgan bo'lsa, sizlar ham undan ko'ra yaxshiroq tabrik yoki yaxshiroq salom qaytaringlar yoki aynan o'sha salomni o'zini qaytaringlar degan oyat bor. Mana shu oyat o'sha boshqa din vakillariga tabriklariga qarshi tabrik aytishlikka ijozat beradi deydi. Buni demak Yevropadagi o'sha fatvolar, bahslar uchun alohida tuzilgan ulamolar majlisi akademiyasi buni alohida ta'kidlab aytadi. Shu joyda bitta savol berib ketay Abror aka, masalan, aynan mana shu tabrik masalasida. Mana biz hozir xorijda yashaymiz, musulmonlar yonimizda, masalan, boshqa din vakillari va umuman hech qaysi dinga itoat qilmaydigan ateistlar bor, bayramlarini nishonlashadi. O'rtada juda yaxshi munosabatlar bor. Bir bilan qo'shnisiz, bir bilan hamkasbsiz, birini bolasi siz bolangiz bilan bitta bog'chaga boradi yo bitta maktabga boradi. Siz nishonlasangiz kelib tabriklaydi ular, mana shu hayiting muborak bo'lsin deydi. Ular masalan, endi ular bayramini nishonlayotganda tabriklashdan qaytaradigan va o'zini tiyadigan musulmonlar juda ko'p. Pasxa bayraming muborak bo'lsin der ekansan, ulardan biri bo'lib qolasan. Bu gunohdir degan qat'iy ishonch borda shu odamlarda. Hozir shu aytganim, bu gapni o'sha boshlanishi Ibn Taymiyaning va Ibn Qayyim Javziy rahimahullohlarning gaplaridan kelgan, shularni maslagiga asos bo'lib qurilgan davlatlar bor. Ko'proq shu narsaga urg'u berishadi, ularni o'rinlarda. Qaysi davlat? Saudiya asosan, Saudiya davlatlarida asosan shu anaqa qattiq ushlanadi. Sababi boshqa din vakillari yo'q. Boshqa din vakillari bo'lmagandan keyin o'zaro musulmonlar o'rtasida bir-birini boshqa din vakillarini bayrami bilan tabriklashlik o'zi o'rni emas. Mantiqan to'g'ri emas, chunki o'zi boshqa din vakillari yo'q, shuning uchun ular bunga qattiq ushlashadi. Lekin buni ommatan qilib hamma yoqqa yoyishlik to'g'ri emasligini mana ulamolar aytayapti, chunki zamon o'zgarishi yoki makon o'zgarishi bilan fatvolar o'zgaradi degan alohida qoida bor. Buni barcha fiqh usuli qoida ulamolari buni tan olgan. Makon zamon o'zgarishi fatvolarni o'zgarishligini majburiyatini o'rtaga qo'yadi. Shuning uchun deydi ulamolar, bir narsani amal nimaligini bilishlik uchun oldin uni aslini bilib olishi kerak. Mana hozir biz bayramlarda tabriklashligi haqidagi mavzuni bahs qilar ekanmiz, o'sha bayramlarni nimadan kelib chiqqanligini aniq bilib olishimiz kerak. Agar deydi mana ulamolarning gapi, men hozir aytayotgan gaplarni birortasini o'zimdan xulosa sifatida aytmayapman, bugungi kundagi ulamolarni gaplaridan keltirib aytayapman. Agar o'sha bayramlarni asli tagi kelib chiqishligi diniy aqidalarga bog'liq bo'ladigan bo'lsa,
ularni o'sha diniy aqidalari bilan tabriklashlikni ulamolar mutlaq hammalari ijmo sifatida rad qilib man qilishadi. Ya'ni misol uchun xristianlar bayram qilsa, nasorolar, sizga o'sha bo'yningizdagi xochingiz muborak bo'lsin, sizni nasoroligingiz muborak bo'lsin deyishlikni umuman ulamolar qaytaradi. Lekin kuchli ismlardan, ulamolarni Alloh rahmatisini o'tib ketganlaridan ham asl ulamolarimizdan Mustafa Zarqo degan mashhur olim odam bor edilar. Bu kishi aytadilarki, nasroniylarni milod bayrami bilan tabriklash menimcha deydilar. Mening nazarimda deydilar. Bu mujomala, yaxshi muomala qilish ma'nosidagi gap. Hargiz bu ularni dinini tabriklash, ularni aqidasini tabriklash ma'nosidagi gap emas. Shunday ekan, Qur'oni Karimda Alloh taolo nasroniylar, yahudiylar, ahli kitoblar bilan muomalalarga alohida e'tibor bergandan keyin bu ma'noda ularni insoniylik ma'nosida, ijtimoiy o'rtadagi aloqalar ma'nosida tabriklashni hech qachon man qilinmaydi deydilar. Qur'oni Karimda ahli kitoblarning ayollari bilan nikohlanishlik to'g'risida alohida oyat bor. Unga Alloh taolo ruxsat bergan. Endi faraz qiling, bir musulmon erkakning ayoli nasroniy bo'lsa, u o'zini cherkovga qatnasa, o'zini pasxasini qilsa, o'zini bayramini qiladigan bo'lsa, o'rtadagi muhabbat, ya'ni insoniylik muhabbatiga aloqador narsa, o'zaro bir-birlariga bo'lgan tabriklarni qabul qilish, hadiyalarni qabul qilishligidan bo'ladi. Agar bu o'rinda agar shu narsalarni man qilib qo'yilsa deydi ulamolar, o'rtadagi muhabbat qochadi, oiladagi o'sha muvaddat, o'zaro yaxshilik qilishlik qochadi deydilar. Tushunarli. Endi mana hozir bahsimiz, albatta suhbatimiz sal boshqa bir o'zanga, lekin juda muhim o'zanga burildi. Demak, islomda shu diniy ahamiyatga ega bo'lgan ikkita hayit bayrami bor, Qurbon hayiti, Ramazon hayitini nishonlash mumkin, lekin bundan boshqa aqidaga zid bo'lmagan, shariatga, islomga zid bo'lmagan bayramlar ham islomda rad qilinmaydi degan xulosalarni tilga oldik. Undan keyin boshqa dindagi, masalan, yaqinlarimiz, do'stlarimiz, hamkasblarimiz, qo'shnilarimiz bo'lsa, ularni bayramlar bilan tabriklash masalasi haqida ham mana fikrlarni aytib o'tdingiz. Endi umuman bayram degan hodisaga o'sha dinda, islomdagi munosabatga to'xtalsak demoqchi edim. Chunki mana shu bahslarda tilga olingan asosiy masalalardan bittasi shariatda bayram bu ibodatdir. Ibodatdan tashqaridagi hodisalarni biz bayram qilishimiz mumkin emas degan fikrni ilgari surishyapti-da. Shunda menda bir savol tug'iladiki, bir musulmon o'laroq, musulmon degan odam ikki hayitdan boshqa bayramni bilmasligi kerakmi? Masalan, mavsumiy bayramlar bor. Mana O'zbekistonda xalpana degan, janubiy nimalarda darvishona deyiladi, mavsum bilan bog'liq. Yoki kasbiy bayramlar bor, o'qituvchilar kuni bor, ona va bola kuni bor va boshqa davlat belgilab qo'ygan davlat miqyosidagi bayramlar bor. Masalan, mustaqillik bayrami. Yoki milliy bayramlar bor. Masalan, Navro'z, to'g'ri, uni tarixi otashparastlikka borib bog'lanadi, lekin bugun O'zbekistonda bu ko'proq milliy bayram sifatida nishonlanadi. O'sha adras, atlas ko'ynaklar farzandlarga yana bir bor eslatiladi. O'zbek kim, millati kim, o'sha atributlar o'rtaga chiqadi-da. Bunday bayramlar nishonlash mumkin emasmi musulmonlarga? Ha, bunga ham ishora qilib o'tdim. Xuddi shu ma'noda, ya'ni aqida ma'nosida, ibodat ma'nosida, savob umid qilish ma'nosida, dar haqiqat ikki ayit bayramimizdan boshqa bayramdan savob umid ma'nosi yo'q. Lekin bayram qilish ma'nosida. Lekin o'sha mustaqillik bayrami, onalar bayrami bor misol uchun, bolalar bayrami, o'qituvchilar bayrami bor misol uchun. Shunga o'xshagan munosabatlarga nisbatan musulmon insonning munosabati erkinroq, sal kengroq bo'lishigi kerak. O'sha Ittihod raisining noiblaridan biri Abdulloh bin Bayya aynan shu mavzuni ko'tarib aytadilarki, modomiki o'sha qaysir mamlakatda mustaqillik bayrami bo'lsa, misol uchun, yoki o'sha ijtimoiy, milliy, an'anaviy bayramlar bo'lsa, modomiki ular aqidaga zid holat bo'lmasa, yoki shariat harom qilgan narsalar bo'lmasa, misol uchun, bir-biriga aroq sovg'a qilmasa yoki nasha, narkotik moddalarni bir-biriga sovg'a salom qilmasa, bularni musulmon odam o'sha insoniylik yuzasidan o'zaro o'sha bayramlarda tabriklash, qatnashish ma'nosini hech qachon man qilinmaydi. Bu ma'noda qalbni sal kengroq qilish kerak musulmonlar, deb alohida ta'kidlagan Abdulloh bin Dayya hafizahulloh. Shu siz aytayotgan o'sha mustaqillik, Navro'z, mana bolalar kuniga atalgan bayramlar, o'qituvchilar kuni, matbuotchilar kuni, bunga o'xshagan tadbirlar o'sha savob umid qiladigan ma'noda emas. Yana qaytarib aytaman, insoniylik, ijtimoiy aloqalarni bog'lashlik ma'nosida hech qanday to'sqinlik yo'q. Chunki bularda
qaytanga o'zaro o'rtadagi do'stlik rishtalarini bog'lash, masalan muallimlar kunida muallimlarga alohida e'tibor qaratish bor. Bu islom buyurgan narsalardan hisoblanadi. Alloh taolo o'sha Qur'oni Karimda alohida bunga buyurgan paytida mushrik bo'lgan, ya'ni o'sha Qur'oni Karim nozil bo'lgan paytida shirk keltirgan qavmlarga nisbatan yaxshilik qilishidan sizlarni qaytarmaydi. Modomiki ular sizlar bilan urushmayotgan bo'lsa, o'rtaylarda aloqa bo'lsa, ularga yaxshilik qilishdan qaytarmaydi deganda bir arab tilida al bir kalimasini ishlatgan. Yaxshilikni ihson kalimasi ham bor. Lekin bir yaxshilikdan ko'ra bir pog'ona baland turadi. Chunki mana ota-onaga yaxshilik qilish deganda ihsanul validayni deyilmaydi. Birrul validayni deyiladi. Ya'ni ota-onaga yaxshilik qilishlik kalimasini modomiki mushriklar sizlar bilan urushmayotgan bo'lsa, sizlarni yurtinglardan quvib solmayotgan bo'lsa, ularga bir tabarruhum, ya'ni ularga yaxshilik bir ma'nosida yaxshilik qilishdan Alloh ularni qaytarmaydi deydi. Mana shuni aytib ulamolar aytadiki, demak, eng yaxshilikni eng cho'qqisini qilishlik musulmonlarga xos o'zi. Shunday ekan, buni tafriqaga solish uchun jamiyatni qandaydir siyosiy ma'noda nimadir muammo chiqarishga urinishlik uchun foydalanmaslik kerak. Bu narsalardan modomiki bir mamlakatda an'anaviy bayramlar bor ekan, uni hech qanday bir shirkka yoki harom halishga dalolati yo'q ekan, albatta musulmonlar bu bayramlarda qatnashishi, ularda boshqa din vakillarini tabriklashiga bugungi kundagi ham asl ulamolarning jumhuri ruxsat beradi. Bittagina hadisni aytib o'tay, shu o'rinda hozir yana shu mavzudagi tortishayotganlar o'rtasida ko'p tilga olinayotgan hadis: g'ayri din bo'lgan yoki kofir bo'lgan qaysi qavm bilan birga bo'lsangiz, u nishonlagan bayramlarni nishonlasangiz, ba'zi ulardan birisiz. Mazmunidagi hadisni ko'p tilga olishyapti. Mana shu hadis haqida nima deysiz? Bu ham o'sha aqida ma'nosida, din ma'nosidagi gaplar. Man tashabbaha biqomin fahuwa minhum degan hadis bu. Turli rivoyatlar bilan, turli turuqlar bilan kelgan. Bu yerda diniy ramz bilan deb sharhlagan ulamolarning aksari. Sababi siz bir qavmga diniy ramzlarni agar o'zingizni o'xshatsangiz, o'shalardansiz degan ma'noni kuchaytirishgan. Agar bunday bo'lmasa, diniy ramzlardan boshqa sifatlarda o'xshatish kerak bo'ladigan bo'lsa, unda umuman musulmon jamiyati uchun yoki musulmon shaxs uchun alohida bir joyga, g'orga chiqib ketib yashash kerak bo'lib qoladi. Insonlar bilan aralashib yashayotgan odam insoniy aloqalarda har qanday millat, aqida bo'lsin, din bo'lsin, millat bo'lsin, irq bo'lsin, ular bilan oldi-berdi qilish, bordi-keldi qilish, ularning muomalalariga yarasha muomala qaytarish muomalalarini to'xtatilmaydi. Bu hadis va bunga o'xshagan hadislarni barchasi o'sha yuqorida qayta-qayta ta'kidlar aytayotganimiz aqida ma'nosida ularga o'xshatish. Masalan, o'sha nasroniylik dini bayrami kuni ularga sizni nasroniylik o'sha hojlaringiz muborak bo'lsin, bo'yningizga rosa yaxshi yarashib turibdi desa, u bo'lmaydi. Lekin ularni o'sha mujomala ma'nosida, qo'shningiz ma'nosida yoki qarindosh urug' ma'nosi, xuddi qarindosh deganimiz ahli kitoblarning ayollaridan qudanda bo'lishlik mumkin ma'nosida ularni bayrami bilan mujomala ma'nosida tabriklashlikdan, demak, qaytarmagan ulamolar ham bor. Bu endi haqiqatda ixtilofli masala bo'lganligi uchun bu mavzuga kirishib musulmonlar o'zaro bir-birlariga yoki boshqa din vakillariga adovatni qo'zg'amasliklari kerak. Eng muhimi tinchlik, do'stlik va keng aloqalarni o'ylashlik kerak. Musulmon odamni maqsadi shu bo'lish kerak. Chunki zotan islomning o'zi maqsadi shu bo'lgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga kelgan dinning o'zi maqsadi shu. Shu o'rinda yana ba'zi narsalarni ta'kidlab aytayin. Men bugungi kunda yana Mavritaniyalik mashhur olimlardan birlari Valaddaduni gaplari bor. Bu kishi aytadilarki, hozirgi kunda o'sha ma'lum bir matnlar bor. O'sha matnlarni ko'pchilik diniy matn sifatida qabul qilib olgan. Bu matnlarni bittasi Navoqizul Islom degan bir kitob bor, mashhur kitob. Bu kitobda 10 ta narsani saralgan. Shu 10 ta narsani ichida shunga o'xshagan narsalar bor. Man tashabbaha biqomin fahominhumga o'xshagan yoki kofir odamni do'st tutib bo'lmaydi. Kim kofirni do'st tutsa kofir bo'ladi degan ma'noda. Kim bir kofirni kofir demasa, u ham o'zi ham kofir bo'ladi degan shunga o'xshagan ma'nolar bor. Shularni Valaddadu aytadilarki, bularni mutlaq diniy matn sifatida qabul qilib olishlik xato deydilar. Chunki kim bir kofirni yaxshi ko'rsa, o'zi ham kofir bo'ladi degan gapga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo Qur'oni Karimda innaka la tahdi man ahdabta walakinalloha yahdi man yasha oyatini nozil qilgan. Bu oyatni jumhur mufassirlar aytadiki, Abu Tolib haqlarida nozil bo'lgan. Hazrati Ali'ning
dadalari Abu Tolib iymonga kelmagan paytida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam juda qattiq uringanlar. Kelib hatto quloqimga bo'lsa ham aytib qo'ying, la ilaha illallohni men qiyomatda sizga guvoh bo'laman deganlarda ham Abu Tolib aytmagan. Shunda shu oyat nozil bo'lgan deyishadi. Ya'ni innaka la tahdi man ahbabta. Siz o'zingiz muhabbat qilgan kishilaringizni hidoyatga sola olmaysiz degan oyat. Mana shu yerda payg'ambarimiz muhabbat qilgan zot Abu Tolib bo'lib chiqyapti. Mana kofir bo'lgan, hali musulmon bo'lmagan odamga muhabbat qilgan payg'ambar alayhissalom bo'lib turibdilar. Bular aytyaptiki, u ya'ni mana shu matnni kofirni yaxshi ko'rsa kofir bo'ladi degan matnni diniy matn sifatida mutlaq ishlatadiganlarni xato fikriga ko'ra payg'ambarimiz ham kofir bo'lgan bo'lib qoladi. Na'udubillah. Sababi bu joyda demak muhabbat nima ma'noda muhabbat desa o'sha diniy aqida ma'nosida. Man tashabbaha biqawmin kim bir qavmga o'zini o'xshatsa deganda ham diniy aqidaviy ma'noda o'xshatsa yoki kiyimlarida misol uchun cherkovning kiyimini kiyib olsa yoki bo'yniga xoch taqib olsa shunga o'xshagan narsalarni qilib olsa o'sha qavmdan degan gap shu hadisga tushadi. Lekin o'sha bayramlarni yana qayta aytayapmiz, ularni ijtimoiy aloqalarni mustahkamlash ma'nosida qaysidir davlatda yashayotgan insonga nisbatan o'sha davlatni bayramlari modomiki an'anaviy bayramlar, mustaqillik bayramlariga o'xshagan bayramlar ekan, ularni albatta keng fe'l bilan, xursandlik bilan o'tkazishlikka hech qanday monelik yo'q. Abror aka, katta rahmat. Sizgacha ham ba'zi ahli ilmlarga mikrofon tutdik, mana shu masalada suhbatlashaylik deb. Bir qarashda islomdagi hayitdan boshqa bayram yo'q, tamom hal bo'lgan masala dedi ko'pchilik, lekin boshqa bir tarafdan bayramlar masalasi masalan, nafaqat bitta din bilan boshqa din vakillari o'rtasida. Masalan, Hanafilarni o'zini ichidagi 4 ta Shofiy, Moliki yoki boshqa mazhablar o'rtasida yoki Shia bilan Sunni o'rtasida, musulmon bilan Nasroniy o'rtasida yoki dindor ahli kitob bilan dinni inkor qiladigan ateistlar o'rtasidagi integratsiya bugungi zamonaviy dunyoda juda muhim masala, zero bayram bu yaxshi niyat bilan odamlar bilan munosabatini ta'minlaydigan muhim bir omillardan birida. Shu oxirida bitta savol bermoqchi edim-da, shu sizgacha gaplashgan aql ilmlardan ko'pchiligi bayram masalasi islomda juda nozik, bunda juda og'ir gaplar aytilgan, uni aytmasang gunohkor bo'lasan, aytsang jamoat qabul qila olmaydi deb shu mavzudan bosh tortishdi. Siz bilan gaplashar ekanman, bu tushuntirish mumkin bo'lgan va tushuntirish juda zarur bo'lgan mavzu ekan, gaplashish kerak ekan degan bir fikrga kelaverdim. Bu qo'rquv nimada? Siz ham shu og'ir gapni aytmasdan yonidan o'tib ketdingizmi yoki bu gapni tushuntirishda yo'lini topolmayaptimi boshqa ahli ilmlar? Xo'p, endi men o'zimni ahli ilm deb hisoblamayman, talabi ilmman. Boshqa ahli ilmlarimiz Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin, o'tganlarini Alloh rahmat qilsin. Ular ishora qilayotgan o'sha og'ir gaplar, balki hali men ishora qilib o'tganim aqida ma'nosida kim shu bayramni nishonlasa kofir bo'ladi degan fatvolar kitoblarda to'lib yotibdi, hamma mazhab kitoblarida, xususan mana Ali Qoriy mashhur Hanafilarda hadis ilmida kuchli ismlardan biri hisoblanadilar. Bu kishini o'sha gaplari bor, Navro'z kunida deydilar, boshqa kunlarda qilinmagan ovqatni qilsa alohida yoki tuxumni bo'yab o'sha kuni pishiradigan bo'lsa kofir bo'ladi degan ma'noda fatvolarni kitoblarida o'sha Fiqhul Akbarni sharhida bor. Bu gaplarni hali javobini ulamolar berganligiga ishora qilib o'tdim. Hukm bilan fatvoni farqlash kerak. Hukm shunday narsaki, undagi dalillarga ixtilof qilib bo'lmaydi, hech qachon o'zgarmaydi. Misol uchun Qur'oni Karimda meros masalasida nisf kalimasi, yarim, falonchiga yarim beriladi degan bo'lsa, bu qiyomatga qadar o'sha yarim bo'lib ketaveradi. Uni o'zgartirib bo'lmaydi, chunki matn aniq, boshqa ma'noga dalolat qilmaydi. Lekin fatvolar bor. U fatvolarni zamon o'tishi bilan majrosi, ya'ni yo'nalishi o'zgarishi mumkin. Zamonlar o'tishligi bilan hukmlar, ya'ni fatvolar bu yerdagi ma'nosi, fatvolar o'zgaradi degan. Hali aytganimdek, Yusuf Qarroviy hafizahulloh aytganlarki, Ibn Taymiyya davrlaridagi aynan shu fatvolar, ya'ni bayram qilsa, bayramga aloqador qattiq-qattiq gaplarni barchasi o'ziga o'sha davriga zarur bo'lgan musulmon davlatlariga qarshi qattiq urushlar ichkaridan, tashqaridan bo'lib turgan davr, majusiylar, botiniylardan, salchilardan bo'lib turgan davr bo'lgan. Bu joyda u shu fatvolar zaruriy bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin bugungi kunda dunyoni aksari katta bir jamoat musulmonlar boshqa din vakillari bilan bitta jamiyatda yashashyapti, bitta oila sifatida yashashyapti, qo'ni qo'shni bo'lib yashashyapti. Men hozir bilishimcha, o'zimga eshitgan gaplarimga ko'ra, Misrda ro'za kunlarida
nasroniy diniga mansub odamlar musulmonlar bilan birga ro'za tutishadi. Ularni ro'zasini hurmat qilishadi. Hattoki ba'zi nasroniy do'konlarida musulmon odamlarga o'sha kunga yegulikni sotishmaydi, kunduzi yesa bo'ladigan narsalarni. Sen musulmonmisan, ha, senga sotmaymiz deyishadi. Tushunyapsizmi? Ya'ni bu ma'noda musulmonlarni keng bag'irlik, tolerantlik ma'nosi birinchi planga chiqishligi kerak deydi ulamolar. Endi xavf qilayotgan narsalari ba'zi odamlarni bu mavzuga kirishdan cho'chib turgan narsalari o'sha fatvolarni aytmasak bo'lmaydi deyayotgan bo'lishlari mumkin. U fatvolarni o'z davriga nisbatan to'g'ri deyilgan taqdirda ham bugungi kunga kelganda hozir o'zaro aloqalarda bu fatvolarni o'zgarishligidan hech qanday monelik yo'q deydi. Men bir chiroyli bir sahih rivoyatlarda kelgan bir narsani aytib beray. Ibn Abi Shayba degan mashhur muhaddislarimizdan birlari bor. Bu kishining Musannaf degan kitoblari bor, hadis to'plamlari. Shu hadis to'plamida Ibn Sirindan, tobiiylardan, mashhur tobiiylardan birlari Ibn Sirindan rivoyat bo'lgan. Bu kishi aytadilarki, Madinada deydilar, Madina shahrida obro'li boy odamlarni farzandlarini o'qitadigan muallimlar bo'lardi. Bir muallim bo'lardi, ya'ni o'qituvchi. Shu kishini deydilar. Aynan o'sha Nirus va Mehrijon kunlarida o'sha boy odamlar mukofot sifatida unga narsa jo'natishardi deydi. Mana o'sha Ibn Sirinni rivoyat qilayotgani Madina davr Madinadagi holat bu. Juda katta dalillardan bittasi, ya'ni ijtimoiy holatlarda. Bu yerda bularda Navruz kunini, Mehrijon kunini ulug'lash ma'nosi yo'q. Qandaydir o'sha kunlarga ijtimoiy ma'noda muallimlarni alohida, ya'ni hurmatlash uchun bu ishlar qilinar ekan. Buni sahih hadislar, sahih asarlardan deb aytishgan. Yana boshqa bir rivoyatda keladiki, aynan shu hodisa Hazrati Imom Ahmad ibn Hanbal, Hanbali mazhabining asoschilaridan bo'lgan mujtahid Imom Ahmadni davrlarigacha shu hadiyalashib turishlik, ya'ni Navruz yoki Mehrijon kuniga o'sha muallimga, ustozga alohida bitta sovg'a chiqarishlik ma'nosi Imom Ahmad davrlarigacha kelgan. O'sha shu kishini ko'rgan Ishoq ibn Xani degan mashhur bir o'sha zamondoshlardan bittalar aytadilar kerak, men Ahmadni ko'rdim. Uni u o'g'liga bir dirhamni berib Navruz kunida. Navruz kunida bir dirham pulni berib, "Bor, men uni ustozimga berib kelgin" deb jo'natib yubordi. Buni qozi o'zlaridan anaqalarida asarlarda keltirgan. Buni ham sahihligi to'g'risida ulamolar ko'p gaplarni aytishgan. Yana fatvoyi Hawiyni fatvosi bor. Shu fatvoda Muqotil ibn Muqotildan so'ralgan ekanki, muallimga yoki o'sha muaddib odob beruvchiga Navruz kunlarida yoki Mehrijon kunlarida yoki boshqa bayram kunlarida biror narsa hadiya qilib bersak bo'ladimi, bersa bo'ladimi deganda u kishi aytgan ekanlarki, agar o'sha muallim yoki muaddib tarbiyachi o'zi so'ramasa yoki o'zi iltimos qilib yalinmasa, siz ko'nglingizdan chiqarib bersangiz hech qanday zarari yo'q degan. Mana bu narsalar bizga nimani ko'rsatadi? Bu narsalar modomiki o'sha ijtimoiy aloqalarni kuchaytirish, jamiyatdagi muallimlarni obro'siga, sha'niga, ularni g'ayratiga, yana g'ayrat qo'shishga sabab bo'ladigan hadiyalashish ma'nolarini o'z ichiga olar ekan, albatta bunga islom dinini keng fikr bilan, keng qalb bilan qarashligini alohida e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. وانتشت روحي